Ishonch do'konlar tarmog'i 2010-yilda tashkil etilgan. 10 yillik faoliyat davomida to'plangan tajribadan kelib chiqib, biz ko'rsatilayotgan xizmatlar sifatini oshirib, mahsulot assortimentini ko'paytirib, mijozlar uchun ko'plab qulayliklar yaratgan holda rivojlanib kelmoqdamiz. 2019-yil yakunida filiallarimiz soni 10 tani tashkil etgan bo'lsa, 2020-yil yakunida filiallar soni 28 taga yetdi. Oldinda 2021-yil. Rejalar aniq, maqsadlarga erishish uchun kuchli jamoa ham tayyor. 2021-yilda Sirdaryo, Samarqand, Buxoro, Navoiy, Jizzax, Qashqadaryo, Xorazm, Surxondaryo viloyatlari va Qoraqalpog'iston Respublikasida yangi filiallarni ishga tushiradi. Ishonch tez kunda sizning manzilingizda.